Uy sharoitida kir sovun chiqarish biznesi bilan shug'ullanishni xohlaysizmi? Unda bu videoni albatta ko'ring. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Ma'murjon. Do'stlar, biz kir sovun stanoklarini zakaz bo'yicha tayyorlab beryapmiz. Kimga kir sovun stanoklari kerak bo'lsa, ekranda nomerlar telefon qilib zakaz berishlari mumkin. Zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Hozir zakaz qilingan stanoklarimiz tayyor bo'lgan. Shular bir qator ko'rsatamiz. Videolarimizni yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar bo'lsa like bosib, podpisasiya bo'lishni esdan chiqarmanglar. Biz videolar chiqarishda davom etamiz. Biz boshladik. Do'stlar, mana kir sovun stanoklarimiz zakaz qilingan akalarniki tayyor bo'lgan. Kimga kir sovun stanoklari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz berishlari mumkin. Zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Mana zakaz bo'yicha xohlagan ranglaringda tayyorlab beramiz. Bular zakaz bo'yicha tayyorlangan mana. 220 voltga moslangan uchalasi ham 220 voltda ishlayveradi. 3 fazangiz bo'lsa 380 da ham ishlayveradi. Bu stanoklarimizda umumiy ko'rinishi uzunligi 2 metr, balandligi 1,60, og'irligi 200 kg chiqadi. 220 volt 380 voltda ishlayveradi. Mana redektorlari rossiyski, motorlari 5,5 kilovat 1000 obrot bo'ladi. Shina qismi. Bu yerga sovuq suv quyiladi. Bu yerga ham sovuq suv quyiladi. Bu yerga tem qo'yiladi. Temni yoqqaningizda suv qiziydi. Bu yerdan birikib chiqaveradi. Komplektga qilib beramiz. Komplektimizda hozir mana tayyorini ko'rsatsam, komplektimizda bitta stanok bo'ladi. Bundaqangi qolib qilib beramiz. Tentini qilib beramiz. Bunaqangi reskasi bo'ladi, 5-talik keskicha pichoq deydi. Rolikli pechati bo'ladi, etkin g'azulani tayyorlab beriladi. Va bitta stoli ham bo'ladi. Ilgarilar stol qilinmasdi, endi stollarni ham qo'shimcha sifatida qilib berilyapti. 700 dollardan tayyorlab berilyapti. Bular zakaz bo'yicha tayyorlangan stanoklar. Kimga stanoklar kerak bo'lsa, telefon qilib ma'lumotni zakaz berasizlar, 3 kuncha tayyorlab beriladi. Vodiy bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Vohalar kelishilgan narxlarda qilib beriladi. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikistonlarga ham yetkazib beramiz. Mana strushkalari. Mana seriya deydi. Strushkani O'zbekiston hamma joyini topsa bo'ladi. Strushkalari o'zimizda doim bo'ladi. Mana bu stanovimiz 1 soatda shu 700 ta sovun chiqaradi o'rtacha. Mintaga ham chiqarishingiz mumkin. Endi Bag'dodga og'zida sovun chiqib turganda kesishiga bog'liq. Ulgursangiz minta ham chiqaraveradi. Va oxirini to'ldirib qo'ysangiz minta ham chiqaradi. Endi umumiy hisobda, o'rtacha hisobda 700 taga to'g'ri keladi. Aytgan ranglaringda tayyorlab beriladi mana. Kimda qiziqtiradigan bo'lsa, bemalol zakaz berib ma'lumot olib zakaz berishlari mumkin. Mana shestanalari ham baquvvat mana. Senter qismi, bu senterni baquvvat shestanadan qilingan. Yani motorlari, redektorlari, assistga, bu sentrlari ham shestandan qilingan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.